Здравствуйте, дорогие друзья! Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Sizlarni rus tili playlistlarda kanalida ko'rib turganimdan xursandman. Sizlar bilan Русские падежи kitobining 3-darsiga yetib keldik. 3-darsning nomi quyidagicha: Число имен существительных. Otlarda son. O'zbek tilida birlik bor va ko'plik bor. Birlikka hech qanday qo'shimcha qo'shilmaydi. Misol uchun kitob. Ko'plikni ifoda etish uchun esa biz o'zbek tilida lar qo'shimchasini qo'shamiz. Kitob birlik, ya'ni bir dona kitob. Kitoblar ko'plik, ya'ni ko'p kitob. Shu lar qo'shimchasini qo'shish orqali o'zbek tilida ko'plikni keltirib chiqaramiz. Rus tilida esa shu lar qo'shimchasini, ya'ni ko'plikni ifoda etish uchun so'zning oxiriga 4 xil qo'shimcha qo'shamiz. I, uy, ya, a. Mana shu 4 ta qo'shimcha rus tilida ko'plikni ifoda etadi. Ya'ni o'zbek tilidagi lar qo'shimchasiga to'g'ri keladi. Demak, jadvalni ko'rib chiqamiz. Мужской и женский род. Мужской и женский род nima degani? Yuqoridagi darslarimizda sizlar bilan buni o'rgandik. Мужской род undosh harfga tugaydi. Tugaydigan so'zlar yoki erkak kishini ifoda etadigan so'zlar. Женский род esa a, ya harfiga tugaydigan so'zlar va ayol kishini ifoda etadigan so'zlar женский род deyiladi. Shunday so'zlar, shunday mужской va женский rodga kiradigan barcha so'zlar eslab qolinglar. Quyidagi qo'shimchalarni oladi. Окончание qo'shimcha degani. Mужской va женский rodga kiradigan so'zlar i qo'shimchalarini oladi. O'zbek tilidagi ko'plikni ifodalash uchun, ya'ni lar qo'shimchasini ifoda etish uchun. Misol uchun, shu joyda sredniy rodni ham tushuntirib ketay. Sredniy rodga qanday so'zlar kiradi? 2 xil harfga tugaydigan so'zlar kiradi, ya'ni o yoki ye harfiga tugaydigan so'zlar. O yoki ye harfiga tugaydigan so'zlar, ya'ni sredniy rodga kiradigan so'zlar quyidagi qo'shimchalar oladi. A yoki ya qo'shimchasini oladi. Buni misollarda ko'rib chiqamiz. Student, talaba yigit, mужской rod. Talabalar deyish uchun studenты deymiz. Jurnal, mужской rod. Jurnallar deyish uchun jurnалы deymiz. Учебник, darslik, mужской rod. Darsliklar deyish uchun учебники deymiz. Nimaga bu yerda i olyapti? Nimaga bu yerda i olyapti? Hozir tushuntiraman. Kitobning pastrog'ida chiqadi. Hozir shunchaki tarjima qilib olaylik. Vrach, shifokor, vrachi, shifokorlar. Mana bu yerdagi barcha so'zlar mужской rodga kiradigan so'zlar ekan. Muzey, muzeylar deyish uchun muzey deymiz. Sanatoriy, sanatoriyalar deyish uchun sanatoriy deymiz ekan. Demak, eslab qolinglar, mужской rodga kiradigan barcha so'zlar yoki i qo'shimchasini oladi yoki i qo'shimchasini oladi. Davom etamiz. Словарь mужской rodga kiradi. Lug'at, lug'atlar deyish uchun словари deymiz. Hozir biz sizlar bilan mужской rodga kiradigan so'zlarning misollarini ko'rib chiqdik. Endi ikkinchi qatorga o'tamiz. Ikkinchi qatorda женский rodga kiradigan so'zlar berilgan. Ya'ni a yoki ya harfiga tugaydigan so'zlar. Sestra, opa, singil. Opa ham degani, singil ham degani. Sestry, singillar yoki opalar degani. Комната, xona, комнатой
xonalar. Lampa, chiroq, lampy, chiroqlar. Ruchka, ruchka, ruchki, ruchkalar. Kniga, kitob, knigi, kitoblar. Pesnya, qo'shiq degani, eslab qolinglar yoki daftarga yozib olinglar. Pesnya, qo'shiq, pesni, qo'shiqlar. Statya, maqola, statyi, maqolalar. Auditoriya, auditoriya, auditoriyi, auditoriyalar. Tетрадь, daftar, tетради, daftarlar. Mягкий znakka tugasa eslab qolish kerak. Mягкий znakka tugaydigan, ya'ni yumshatish belgisiga tugaydigan so'zlarning ayrimlari murskiy rodga, masalan, slovarik lug'at, ayrimlari esa женский rodga, misol uchun tетрадь kiradi. Shuning uchun eslab qolinglar. Demak, eslab qolinglar, murskiy rodga kiradigan va женский rodga kiradigan so'zlarning barchasi o'zbek tilidagi lar, ya'ni ko'plikni ifoda etish uchun so'zning oxiriga i yoki i qo'shamiz. Qachon i, qachon i qo'shishni hozir ko'rib chiqamiz. Hozir esa kelinglar misollarni ko'rib olamiz. Akno, deraza, akna, derazalar degani. Pismo, xat, pisma, xatlar. Moре, dengiz, morya, dengizlar. Zdaniya, bino, zdaniya, binolar yoki inshootlar. Imya, ism, imena, ismlar. Время, vaqt, времена, vaqtlar. Bu misollar edi. Sredniy roddan tushuntirishni boshlayman. Sredniy rod 2 harfga tugaydi. O yoki Y harfiga tugaydigan so'zlar sredniy rod deyiladi. Qaranglar, agar so'z O harfiga tugasa, ko'plikni ifoda etish uchun unga a qo'shamiz, ya'ni o ni olib tashlab o'rniga a qo'yamiz. Qaranglar, akno mana o harfiga tugayapti. Shu o ni olib tashlaymizda o'rniga a qo'ysak, akna bo'lyapti. Akno deraza, akna derazalar degani. O ga tugasa o'rniga a qo'yamiz ko'plikni ifoda etish uchun. Pismo, xat, pisma, xatlar. Tushunarliga, o ga tugasa o'rniga a qo'yamiz. O'z sredniy rodga kiradigan so'zlarga a qo'shamiz yoki ya qo'shamiz. Qachon a qo'shamiz ekan? Qachonki so'z o harfiga tugasa. Misol uchun akno mana o harfiga tugayapti. Ko'plikni ifoda etish uchun o'rniga a qo'yamiz. Akna, akno deraza, akna derazalar. Pismo mana o harfiga tugayapti. Xat degani xatlar deyish uchun pisma deymiz. Mana eslab qo'yinglar, birinchi qoida. Agar so'z o harfiga tugasa, ko'plikni ifoda etish uchun a qo'yamiz. O ga tugasa a qo'shamiz. Agar so'z y ga tugasa, ya qo'shamiz ko'plikni ifoda etish uchun. Tushunarliga? Masalan, more dengiz, mana y ga tugayapti. Dengizlar deyish uchun morya deymiz. Morya. Y ga tugasa ya qo'yamiz. Zdaniya, bino, binolar deyish uchun zdaniya deymiz. Tushunarli-a? Eslab qo'yinglar. O ga tugasa a qo'yamiz. Y ga tugasa ya qo'yamiz. Tushunarli-a? Endi mustasno holatlar bor. Imya, время sredniy rodga kiradi. Lekin sredniy rod bo'lish uchun o yoki y harfiga tugash kerak, lekin bu ikki so'z mustasno. Agar so'z miya bilan tugasa sredniy rod bo'ladi.
Bu ikki so'zni eslab qo'yinglar. Imya ism, imena ismlar. Время vaqt, времена vaqtlar. Zamonlar, paytlar desa ham bo'laveradi. Tushunarli-a? Sredniy rodni qaytaryapman. O ga tugasa a qo'yamiz. Y ga tugasa ya qo'yamiz. Ko'plikni ifoda etish uchun. Umumiy qoida shunaqa eslab qo'yinglar. O ga tugasa a qo'yamiz, Y ga tugasa ya qo'yamiz. Akno O ga tugayapti. Ko'plik derazalar deyish uchun akna deymiz. More Y ga tugayapti. Dengiz degani dengizlar deyish uchun Maria deymiz. Y ga tugasa ya qo'yamiz, mana O ga tugasa a qo'yamiz. Tushunarli-a? Demak, sredniy rod tushunarli. Murskoy rod bilan endi женский rod. Murskoy rod bilan женский rodlarga qanday qo'shamiz? Qaranglar. I yoki I qo'shamiz. Murskoy rodda shunday qo'shib ketaveramiz oxiriga. Student studenты, jurnal jurnali, учебник учебники, vrach vrachi. Oxiriga qo'shib ketaveramiz. Lekin agar so'z Y harfiga tugasa, murskoy rodda tushuntiryapman-a? Murskoy rodda shunday qo'shib ketaveramiz oxiriga. Buni sredniy rodda oxirgi harfini olib tashlab turib o'rniga qo'yaverdik. Qaranglar, akno bo'lsa, o'ni olib tashlab turib o'rniga a qo'yaverdik. Akna. More bo'lsa, y ni olib tashlab turib o'rniga ya qo'yaverdik. More dengiz, Maria dengizlar. Olib tashlab turib o'rniga boshqa harf qo'yaverdik. Sredniy rodda bundaqa emas. Sredniy rodda oxiriga qo'shib ketaverasiz. Student, studenty. Qaranglar, studentdan hech qanaqa harf olib tashlangani yo'q oxiridan. Shunchaki qo'shib qo'yilyapti. Student talaba, studenty talabalar. Xuddi shunaqa ketaveradi toki murskoy rodga Y harfiga tugaydigan so'zlar ham borki, mягкий знакка tugaydigan so'zlar ham bor. Lekin agar so'z Y harfiga tugasa yoki mягкий знакка tugasa, shu Y harfi bilan mягкий znakni olib tashlab turib o'rniga I qo'yamiz. Qolgan hamma holatlarda, qolgan hamma undoshlarga tugasa, oxiriga qo'shib ketaveramiz. Faqat shu ikkita harf Y harfi bilan yumshatish belgisiga tugasa, shu Y harfi bilan yumshatish belgisini olib tashlab o'rniga I qo'yamiz. Eslab qo'yinglar. Muzey Y ni olib tashlaymiz, o'rniga I qo'yamiz. Muzey I bo'ladi. Muzey, muzey, muzeylar. Sanatoriy, sanatoriy I. Bu yerda ikkita I bo'lib qolyapti. Bittasi I larni ifoda etadigan qo'shimcha, ikkinchi o'zi asosdagi I. Slovar, mana mягкий znakni olib tashlayapmiz, o'rniga I qo'yapmiz. Slovari bo'lyapti. Tushunarli-a? Murskoy rodda oxirgi harfini olib tashlamasdan turib shunday qo'shib ketaveramiz. Ikkita harf bundan mustasno. Y, mягкий znak. Shu ikkala harfga tugasa olib tashlab turib o'rniga I qo'yamiz. Qolgan harflarga tugasa hech narsani olib tashlamaymiz-da, o'rniga I qo'shib ketaveramiz. Bu tushunarli-a? Endi qaranglar, qachon I qo'shamiz, qachon I qo'shamiz. Qaranglar. Mana endi qoidaga yetib keldik. Обратите, qarating, внимание, e'tibor. Обратите внимание, e'tibor qarating. После Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Ш, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Sh harflaridan keyin, после degani keyin, shu harflardan keyin pишется I yoziladi. Qaranglar, agar shu harflarga so'z tugasa, G, K, H, J, Ch, Sh, Sh shunaqa harflardan birontasiga so'z tugasa, unga I qo'shamiz. Pишется I deyapti. Eslab qolinglar. Nechta harf ekan? G, K, H 7 ta harf ekan. Shu 7 ta harfni eslab qo'yinglar. Agar shunaqa harflarga tugasa, I qo'shamiz.
Endi qaytamiz. Qaranglar, uchebnik k ga tugayapti. Hali k, g, h, j, sh, sh, ch. Agar shu 7 ta harfdan birortasiga tugasa, i qo'yamiz. Qaranglar, uchebnik k. K harfi bor mana bu yerda. После g k deyapti. Mana k sanalgan ekan. K ga tugasa nima qo'shamiz ekan oxiriga? Mana pishirsa i deyapti. I yoziladi. Demak, uchebnik darslik, uchebniki darsliklar. Vrach mana ch ga tugayapti. Mana bu 7 ta harf ichida ch bormikan? G, k, h, j, ch. Ha, mana ch bor ekan. Ch bo'lsa ham oxiriga nima qo'shamiz ekan? Mana i qo'shamiz ekan. Mana vrach shifokor, vrachi shifokorlar. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun misol keltiraman. Masalan, g ga tugaydigan so'z aytaymi? Krug. Krug. Krug degani aylana degani, aylana, doira. Krug mana g ga tugayapti. G ga tugasa nima qo'shamiz? Ko'plikni ifoda etish uchun i qo'shamiz. Krug aylana bo'lsa, aylanalar nima bo'ladi? Krugi bo'ladi. Krugi. Masalan, yana bitta misol. Vrag. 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 Vrag degani dushman. Dushmanlar deyish uchun nima deymiz? Vragi deymiz. Chunki g ga tugayapti-da, vrag so'zi. Shuning uchun ko'plikni ifodalash uchun i qo'shamiz. Krug, krugi, vrag, vragi. Tushunarli? Mana g ga tugasa ham i qo'shamiz. K ga tugaydigan so'z. Xo'sh, park, park. Park saylgoh degani, saylgohlar deyish uchun parki deymiz. Parki. Mana k ga tugasa ham nima qo'shamiz ekan oxiriga? I qo'shamiz ekan. H ga tugaydigan so'z. Petuh. Petuh. Petuh xo'roz degani. Xo'rozlar nima bo'ladi? H ga tugasa nima qo'shamiz ekan oxiriga? I qo'shamiz ekan. Petuhi. Petuhi. Xo'rozlar. J ga tugaydigan so'z. Garaj. Garaj. Mana J ga tugayapti. Garajlar deyish uchun nima deymiz ekan oxiriga nima qo'shamiz ekan? To'ppa-to'g'ri i qo'shamiz. Garajlar nima bo'ladi? Garaji bo'ladi. Yoki bagaj. Bagajlar deyish uchun nima deymiz? Yukxona degani. Bagaj yukxona, bagaji yukxonalar degani. Ch ga tugaydigan so'z. Yuqorida chiqdi. Vrach. Mana ch ga tugayapti. Ch ga tugasa ham nima qo'shamiz ekan oxiriga? I qo'shamiz ekan. Vrachi. Vrachi. Scotch. Scotch. Scotchlar deyish uchun nima deymiz? Scotchi. Sh ga tugaydigan so'z. Piyonista. Alkash. Alkash. Sh ga tugayapti. Piyonistalar deyish uchun nima deymiz? Alkashi. Alkashi. Sh ga tugaydigan so'z. Borsh. Borsh. Borsh karamshorva degani. Karamshorvalar deyish uchun borshi deymiz. Chunki yumshoq sh ga tugasa ham i qo'shamiz. Borshi. Tushunarliga? Shu 7 ta harfni eslab qo'yinglar. Agar shu 7 ta harfdan birortasiga 7 ta harfga shu so'z tugasa, lar o'zbek tilidagi lar, ya'ni ko'plikni ifodalash uchun i qo'shamiz. Tushunarliga? Agar shundan boshqa undosh harflarga tugasa, i qo'shamiz. Shu 7 ta harfdan qolgan barcha undosh harflarga tugasa, t-m, t ga tugashi mumkin, s, v ga tugashi mumkin. Mana v ham bularning ichida yo'q. O'zi undosh harfga tugasa, undosh harflar ko'p rus tilida. Bu yerda faqat 7 tasi sanalgan. Shu 7 tasidan tashqari qolgan barcha undoshlarga tugasa, i qo'shamiz. I. Masalan, student. T bularning ichida bormi? Student t harfiga tugayapti. G, K, H, J, Ch, Sh. Yo'q, bularning ichida t yo'q ekan. Demak, qolgan barcha undosh harflarga tugasa nima qo'shamiz? I qo'shamiz.
Studenti bo'ladi. Studenti. Tushunarliga? Student, studenti bo'ladi. Direktor, direktor. R ga tugayapti. Bu 7 ta harf ichida R bormi? Yo'q ekan, a? Demak, qolgan harflarga tugasa nima qo'shardik? To'ppa-to'g'ri, I qo'shardik. Direktorlar deyish uchun direktori, direktori, direktori bo'ladi. Tushunarliga? Murskiy rod tushunarli bo'ldi. Yana bir marta qaytaraman. Murskiy rodga tugaydigan so'zlarga ikki xil qo'shimcha qo'shamiz. Ya'ni o'zbek tilidagi lar qo'shimchasini ifoda etish uchun. Murskiy rodda oxiriga I qo'shamiz yoki I qo'shamiz. Qachon I qo'shamiz? Agar so'z G, K, H, J, Ch, Sh, Sh shu 7 ta harfga tugasa I qo'shamiz. Qolgan harflarga tugasa I qo'shamiz. Tushunarliga? Yana qachon I qo'shamiz? Qachonki Y harfiga tugasa yoki mehki znakka tugasa ham I qo'shamiz. Masalan, muzey Y ga tugayapti, muzey I bo'ladi. Eslab qolish uchun shu Y ga tugasachi buni Y ni tepasidagi qoshini ko'ryapsizlarmi? O'shani olib tashlanglar, xayolan. Shunday olib tashlasa I ga aylanib qoladi. Y harfi I ga aylanib qoladi. Ko'rasizlar? Mana shunday qoshini olib tashlasalang ko'plik chiqadi. Muzey tepasidagi qoshini olib tashlanglar. Muzey I, mana bu yerda qoshi yo'q. Sanatoriy, sanatoriy I bo'ladi. Y ga tugasa I qo'shamiz. Mehki znakka tugasa ham I qo'shamiz. Tushunarliga? Shu 7 ta harfni yodlab olsang bo'ldi. Shu 7 ta harfga tugasa I qo'shamiz, qolgan harflarga tugasa I qo'shamiz. Murskiy roddachi hamma oxirdagi hech narsani olib tashlamaymiz-da, shunday qo'shib ketaveramiz. I bilan I ni. Ikkita harf mustasno bundan. Y ga tugasa Y ni olib tashlab turib o'rniga I qo'yamiz. Mehki znakka tugasa ham mehki znakni olib tashlab turib o'rniga I qo'yamiz. Qolgan harflarga tugasa oxiridan hech narsani olib tashlamaymiz, shunchaki I bilan I ni qo'shib ketaveramiz. Tushunarli bo'ldi-ga? Men sizlarga murskiy rod bilan sredniy rodni tushuntirib berdim. Sredniy rodda O ga tugasa A qo'shamiz, Y ga tugasa Y qo'shamiz. Murskiy rodda G, K, H, J, Sh, Ch, Sh, Sh ga tugasa I qo'shamiz, qolgan harflarga tugasa I qo'shamiz. Agar so'z Y yoki mehki znakka tugasa ham I qo'shamiz. Mehki znak bilan Y ni olib tashlagan holda. Qolgan harflarga tugasa oxiridan murskiy roddagi so'zdagi oxirgi harfdan hech narsani olib tashlamaymiz, shunday qo'shib ketaveramiz. Ikkita harf mustasno Y bilan mehki znak. Y bilan mehki znakni olib tashlab turib o'rniga I qo'yamiz. Oxirgi rodimiz jenskiy rod. Jenskiy rod qoidasi murskiy rodniki bilan bir xil. Nimaga? Hozir tushuntiraman. Agar jenskiy rod A yoki Y harfiga tugaydi, asosan 99% hollarda A yoki Y harfiga tugaydi. Jenskiy rodda oxirgi harfi A bo'lsa yoki Y bo'lsa, o'shandan bitta oldin yana shu harflar tursa I qo'shamiz. Masalan, qaranglar. Kniga oxiridan bitta oldingisida qaysi harf turibdi? Knigada oxirgisi A, oxirgisidan bitta oldingisi G turibdi. Mana ularning ichida G bormikan? Mana boshida turibdi. G, K, H, J, Ch, Sh. G bor bularning ichida. G ga tugasa nima qo'shamiz ekan? I qo'shamiz ekan. Kniga kitob bo'lsa, knigi bo'ladi. Chunki G ga tugagani uchun I qo'shamiz. Knigi bo'ladi. Keyin jenskiy roddachi A bilan Y ni olib tashlab turib o'rniga I qo'shamiz. Kniga I deyish noto'g'ri. Kniga kitob, knigi kitoblar. Nimaga bu yerga I qo'shyapmiz? Chunki bu yerda G bor. Oxirgisidan bitta oldingisida G bor. Agar jenskiy rodga kiradigan so'zlarning oxiridan bitta oldingisida yana shu 7 ta harf bo'lsa, oxirgisidan bitta oldingisida
Yana i qo'shamiz. Masalan, kniga oxirgisidan bitta oldingisida g turibdi. Demak, i qo'shamiz ekan. Knigi, kitoblar. Xo'sh, qarindosh yo'q, bular bizga kerak emas. Masalan, kniga oxirgisidan bitta oldingisi g bo'lyapti. Knigi bo'ladi. K bilan tugaydigan so'z. Ruchka. Mana oxirgisidan bitta oldingisi k bo'lyapti. Ruchka. Ruchkalar deyish uchun ruchki deymiz. Chunki k monolarning ichida bor. Ruchka bitta oldingisi k bo'lgani uchun ruchki bo'ladi. Ha bilan tugaydigan so'z. Muha. Muha pashsha degani. Pashshalar deyish uchun muhi deymiz. Muhi. Muhi. Pashshalar degani. Muhi. Muhi pashshalar degani. Chunki ha bo'lsa ham i qo'shamiz. Ja bilan tugadi. Ja bilan tugaydigan so'z. Luja. Luja. Mana oxirgisidan bitta oldingisi j bo'lyapti. Luja so'zida. Luja. Luja ko'lmak degani. Ko'lmaklar nima bo'ladi? Luji bo'ladi. Luji. Ko'lmaklar. Cha bilan tugaydigan so'z. Cha. Svecha. Svecha. Svechada ham bitta oldingisi ch bo'lyapti. Shuning uchun i qo'shamiz. Svechi. Sha bilan tugaydigan so'z. Kasha. Kasha. Vodka degani. Vodkalar nima bo'ladi? Kashi bo'ladi. Kashi. Chunki sh bo'lsa ham i qo'shamiz. Sha bilan tugaydigan so'z. Pisha. Pisha. Taom degani. Taomlar deyish uchun pishi deymiz. Tushunarlika? Endi bu yerda umumiy misollar keltiribdi. Qarindosh sh ga tugayapti. Buni 7 ta harf ichida sh bor, shuning uchun i qo'shamiz. Qarindosh qalam, qalamlar, qarindoshi. Qarindoshi. Uchebnik darslik k ga tugayapti. K buni 7 ta harf ichida bormi? Ha, bor ekan. Mana ikkinchi bo'lib turibdi. Demak, nima qo'shamiz ekan? I qo'shamiz ekan. Uchebnik darslik, uchebniki darsliklar. Etaj qavat degani j buni 7 ta harf ichida bormi? Bor ekan. Demak, nima qo'shamiz ekan? I qo'shamiz ekan. Etaji qavatlar. Tavarish qadrdon degani. Qadrdonlar deyish uchun tavarishi deymiz. Nimaga? Chunki yumshoq sh bo'lsa ham oxiriga i qo'shamiz. Tavarishi. Мяч. Мяч to'p degani. Mana ch bor ekan 7 ta harf ichida. Demak, nima qo'shamiz ekan? I qo'shamiz ekan. Michi. To'plar degani. Мяч, michi. To'plar. Tushunarliga, женский rod bilan murskoy rod qoidasi bir xilda. Shuning uchun mana bu yerda umumiylashtirib qo'ygan. Bitta jadvalni ichiga kirgazib qo'ygan. Женский rod bilan murskoy rodga kiradigan so'zlar i oladi, i oladi. Qachon i oladi? Qachonki g, k, h, j, sh, ch shu keyin sh ga tugasa i oladi. Qolgan harflarga tugasa i oladi. Myakiznaga tugasa ham i oladi. I. Mana bu yerda tетрадь, тетради, словарь, словари bo'lyapti. Tushunarliga? Mana bu asosiysi, mana bu 7 ta harfni yodlab olinglar. Agar shu harflar bo'lsa, murskoy roddachi shu harflar so'zning oxirida turadi. Murskoy rodda shu harflar so'zning oxirida turadi. Женский rodda esa oxiridan bitta oldingisida turadi. Oxirgisidan bitta oldingisida tursa, demak, i qo'shamiz. Agar shu so'zlar murskoy rodda oxirida tursa, unda ham i qo'shamiz. Xo'sh, davom etamiz. Мяч, michi. Ch bo'lgani uchun i qo'shamiz. Chunki haligi 7 ta harf ichida ch harfi ham bor. Мяч, michi. Мяч to'p, michi to'plar. Lampa, lampy. Xo'sh,
Женский rodda bitta oldingisiga qaraymiz. P harfi, haligi G, K, H, J, Sh, Ch, ularning ichida P harfi yo'q. Shuning uchun uy qo'shamiz. Lampa, lampy, chiroq, chiroqlar. Karta, karty. Karta, xarita, karty, xaritalar. Женский rodda bitta oldingisiga qaraymiz. Kartada bitta oldin T turibdi. T haligi 7 ta harf ichida yo'q. Shuning uchun uy qo'shamiz. Karty. Gitara, gitary, gitara, gitaralar. Bukva, bukvoy. Harf, harflar. Gitarada R harfi yo'q bo'lgani uchun haligi 7 ta sanalganning ichida, shuning uchun uy qo'shamiz. Gitara, bukva, bukvoy. Harf, harflar. V harfi mana oldingisida, oxirgisidan bitta oldingisida V turibdi. V harfi ham 7 ta sanalgan harf ichida yo'q bo'lgani uchun uy qo'shamiz. Bukva, bukvoy. Harf, harflar. Strana, mamlakat, strany, mamlakatlar. Женский rodda bitta oldingisiga qaraymiz. Strana N bo'lyapti. Bitta oldingi harf, oxirgisidan bitta oldingi harf. N haligilarning ichida yo'qda, 7 ta sanalgan harf ichida, shuning uchun uy qo'shamiz. Strana, mamlakat, strany, mamlakatlar. Viza, vizy. Viza, vizalar. Z harfi ularning ichida yo'q, 7 ta harf ichida yo'q, shuning uchun uy qo'shamiz. Viza, vizy. Улица, улицы, ko'cha, ko'chalar. Bitta oldingisi C bo'lyapti. C ularning ichida yo'q, 7 ta harf ichida yo'q, shuning uchun uy qo'shamiz. Stolitsa, stolitsy, poytaxt, poytaxtlar. Xo'sh, bitta oldingisi C bo'lyapti, 7 ta harf ichida yo'q, shuning uchun uy qo'shamiz. Stolitsa, stolitsy. Endi shapka, shapki. Xo'sh, bitta oldingisida nima turibdi, oxirgisidan bitta oldingisida K turibdi. Haligi sanalgan 7 ta harf ichida K bormi? Bor-a? G, K, H, K bor ekan. Nima qo'shamiz? I qo'shamiz. Sanalgan 7 ta harfga tugasa shapka, shapki, mana I qo'shyapmiz. Podruga, podrugi, podruga, dugona degani. Bitta oldingisi nima bo'lyapti? G bo'lyapti. G haligi 7 ta sanalgan harf ichida bor, shuning uchun I qo'shamiz. Podrugi, podruga, dugona, podrugi, dugonalar. Sumka, sumki, sumka. Bitta oldingi harf K bo'lyapti. K sanalgan harflar 7 ta sanalgan harflar ichida bor, shuning uchun I qo'shamiz. Sumki, sumka, sumkalar. Zadacha, masala, zadachi, masalalar. Bitta oldingisi Ch bo'lyapti. Ch harfi haligi 7 ta sanalgan ichida bor, shuning uchun I qo'shamiz. Zadachi. Men sizlarga yetdim. Ya ga tugasa o'rniga I qo'shamiz. Leksiya, ma'ruza, leksiy, ma'ruzalar. Liniya, chiziq, liniy, chiziqlar. Ya ga tugasa yani olib tashlaymizda o'rniga I qo'yamiz. Laboratoriya, laboratoriya, laboratoriy, laboratoriyalar. Ekskursiya, sayohat, ekskursiya, sayohatlar. Упражнение, mashq, упражнение, mashqlar. Bu упражнение средний род E ga tugasa, E ni olib tashlaymizda o'rniga ya qo'yamiz. Zadание, topshiriq, zadание, topshiriqlar. Mana E ga tugagancha o'rniga ya qo'yamiz. Zdание, bino, zdание, binolar. E'tibor qaratinglar. Zadание bo'lsa topshiriq bo'ladi. Zdание bo'lsa bino, inshoot degani. Общежитие, yotoqxona, общежитие, yotoqxonalar. Xo'sh, средний rodda tushuntirgan edim. O ga tugasa nima qo'shamiz? A qo'shamiz, Y ga tugasa ya qo'shamiz. Uni tushuntirgan edim. Endi bular tushunali, shunchaki misollar ekan. Men sizlarga tushuntirib berdim qoidalar asosida nimaga bu yerda I qo'shilyapti, nimaga O qo'shilyapti, nimaga A qo'shilyapti, nimaga ya qo'shilyapti, ularni tushuntirib berdim. Упражнение 18. 18-mashq. Упражнение 18. 18-mashq. Напишите, yozing, данные, berilgan, существительные, otlarni va множественном числе, ko'plikda, множественное число, ko'plik degani, ya'ni lar qo'shimchasi. Qo'shing deyapti-da shu so'zlarga.
Ketdi boshladi. Xo'sh, karta, xarita, karty, xaritalar. Xo'sh, nima qilsam ekan? Hozir har bitta so'zga izoh berib, chunki mana bu ta harfiga tugayapti, shuning uchun i oladi desam, darsimiz juda cho'zilib ketar ekanda. Sizlarchi avvaliga mana bunday qilaylik. Avvaliga sizlar 18-mashqni yozib chiqinglar, o'zlaring mustaqil bajarib chiqinglar daftarga. Ungacha shu videorolikni pauzasini bosib turinglar. Keyin davomini ko'rib, o'zlaring shunaqa tekshirib olaverasizlar. Agar biror joyda xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsangiz, qoidaga qaytib, nimaga bunaqaligini o'zlaring nima deydi, ko'rib olishlaring mumkin bo'ladi. Tushunarliga? Men shunchaki hozir tushuntirmayman, nimaga bu yerda i olyapti, bu yerda i olyapti, nimaga bu yerda a olyapti, bu yerda ya olyapti. O'zi sizlarga tushuntirib bo'ldim qoidalarni. O'zlaring qanday sinab olishdi, mavzuni tushungan yoki tushunmaganlaringda shunaqa tarzda tekshirib olishlaring mumkin. Ya'ni hozir pauzani bosinglarda, birinchi shu 18-mashqni daftarga bajarib chiqinglar. Keyin videoni davomini, shuni pauzani videoning davomini ko'rib, o'zlaring tekshirib olishlaring mumkin. Izoh bermayman, nimaga i olyapti, nimaga i olyapti. Biroz to'xtalib turaman o'zlaring aytishlaring uchun. Keyin o'zim to'g'risini aytaman. Karta, xarita, xaritalar, karty. Komnata, xona, xonalar, komnaty. Jurnal, jurnal, jurnallar, jurnaly. Gazeta, gazeta, gazetalar, gazety. Konvert, konvert, konvertlar, konverty. Student, talaba, talabalar, studenty. Injener, injener, muhandis, muhandislar, injenery. Shkola, maktab, maktablar, shkoly. Yaxshi. Xo'sh, davom etamiz. Institut, oliygoh, oliygohlar, instituty. Teatr, teatr, teatry, teatrlar. Magazin, do'kon, do'konlar, magaziny. Zavod, zavod, zavodlar, zavody. Strana, mamlakat, strany, mamlakatlar. Kosmonavt, kosmonavt, kosmonavtlar, kosmonavty. B. Marka, marki, подруга, подруги. Подруга dugona, подруги dugonalar. Urok, dars, darslar, уроки. Kniga, kitob, kitoblar, kniги. Studentka, talaba qiz, talaba qizlar, studentki. Учебник, darslik, darsliklar, учебники. Ручка, ручка, ручкаlar, ручки. I bo'ladi. Biblioteka, kutubxona, kutubxonalar, biblioteki. Открытка, открытка, открытkalar, открытки. Шапка, шапка, шапкаlar,
Шапки. Rubashka. Ko'ylak. Rubashki. Ko'ylaklar. Sumka. Sumka. Sumki. Sumkalar. Tavarish. Qadrdon. Tavarishi. Qadrdonlar. Etaj. Qavat. Etaji. Qavatlar. Словарь. Lug'at. Словарий. Lug'atlar. Tетрадь. Daftar. Tетради. Daftarlar. Преподаватель. O'qituvchi. Преподаватели. O'qituvchilar. Герой. Площадь. Qahramon. Площадь. Maydon. Maydonlar. Площади. Portfel. Portfel. Portfellar. Portfeli. Sirkul. Sirkul. Sirkullar. Sirkuli. Berkisnaga tugasa i qo'yamiz. Muzey. Muzey. Muzeylar. Muzei. Tramvay. Tramvay. Tramvaylar. Tramvay. Герой. Qahramon. Qahramonlar. Geroi. Ga tugasa i qo'shamiz. Yaxshi. Упражнение 19. 19. Mashq. Напишите, yozing, данные, berilgan, существительные, otlarni во множественном числе, ko'plikda. Ko'plikka o'zgartiramiz ekan. Улица, ko'cha. Улицы, ko'chalar. Площадь, maydon. Площади, maydonlar. Magazin, do'kon. Do'konlar. Magazin, magazini. Poliklinika. Poliklinika. O'zbekchasi shifoxona. Shifoxonalar. Polikliniki. Zavod. Zavod. Zavodlar. Zavodi. Teatr. Teatr. Teatrlar. Teatri. Park. Sayilgoh. Sayilgohlar. Parki. Gостиница. Mehmonxona. Mehmonxonalar. Gостиницы. Shkola. Maktab. Shkoly. Maktablar. Institut. Institut. Institutlar. Instituti. Avtobus. Avtobus. Avtobuslar. Avtobusi. Tramvay. Tramvay. Tramvaylar. Tramvay. Muzey. Muzey. Muzei. Muzeylar. Месяц. Oy. Месяцы. Oylar. Yanvar, fevral bor-ku, oy o'sha ma'noda. Nedelya. Hafta. Nedeli. Haftalar. Yaga tugasa i qo'yamiz. Tushunarli. Учебник. Darslik. Darsliklar. Учебники. Kniga. Kitob. Kniги. Kitoblar. Словарь. Lug'at. Словарий. Lug'atlar. Gazeta. Gazeta. Ro'znoma. Oynoma ham deyiladi. Ro'znomalar. Gazeti. Jurnal. Jurnалы. Ручка. Ручки. Карандаш. Qalam. Qalamlar. Karandashi. Karta. Xarita.
xaritalar, karty, marka, marki, konvert, konvert, konvertlar, konverty, sirkul, sirkuli, lineyka, jazbar, jazbarlar, lineyki, разница, нет, извините, kechirasizlar, rezinka, o'chirg'ich, rezinki, o'chirg'ichlar, tavarish, qadrdon, tavarishi, qadrdonlar, drug, do'st, друзья, do'stlar, student, talaba, studenty, talabalar, studentka, talaba qiz, studentki, talaba qizlar, иностранец, chet ellik, иностранцы, chet elliklar, brat, aka, bratья, akalar yoki uka-ukalar, sestra, opa, sestry, opalar yoki singil-singillar, podruga, dugona, podrugi, dugonalar, injener, muhandis, injeneri, muhandislar, vrach, shifokor, vrachi, shifokorlar, prepodavatelь, o'qituvchi, prepodavатели, o'qituvchilar, kosmonavt, kosmonavt, kosmonavtlar, kosmonavty, geroy, qahramon, qahramonlar, geroy. Yaxshi, davom etamiz. Упражнение 20. 20-chi mashq. Напишите, yozing, существительные otlarni среднего рода, средний roddagi во множественном числе, ko'plikda. Незнакомые, notanish slova, so'zlarni найдите, toping в словаре, lug'atda. Notanish so'zlarni lug'atda toping. Yaxshi. Sizlar lug'atda topishlarga hojat yo'q, chunki men o'zbekchasini aytib beraman. Qiynalmanglar deyman-da. O'zim meni 1 soatlab, 1,5 soatlab eshitib o'tirishni o'zi bir azob. Sabr toqatlaringga rahmat. Pismo, davom etamiz. Xat, pisma, xatlar. Okno, deraza, okna, derazalar. Slovo, so'z, slova, so'zlar. Место, joy, места, joylar. Общежитие, turar joy, yotoqxona, общежитие, yotoqxonalar. Здание, bino, здания, binolar. Упражнение, mashq, упражнения, mashqlar. Задание, topshiriq, задания, topshiriqlar. Море, mashq, dengiz, mоря, dengizlar. Polе, dala, поля, dalalar. Число, raqam, числа, raqamlar yoki sonlar. Имя, ism, imena, ismlar. Время, vaqt, времена, vaqtlar. Mana bo'ldi. Davom etamiz. Упражнение, mashq 21. 21. Напишите, yozing, во множественном числе, ko'plikda, существительные otlarni женского рода, женский roddagi.
Murskoy roddagi. Женский rod va murskoy roddagi otlarni ko'plikda yozing. Хорошо, yaxshi. Незнакомые, notanish slova so'zlarni найдите, toping в словаре, lug'atda. Agar yaga tugasa, i qo'shamiz. Auditoriya. Auditoriyi. Auditoriya, auditoriyalar bo'ladi. Leksiya, ma'ruza, leksiyi, leksiy, ma'ruzalar. Oxirgi harf sizlarga yaxshi eshitilish uchun alohida ajratib talaffuz qilyapman, lekin bunday talaffuz qilish noto'g'ri. Leksiyi, i deyish noto'g'ri. Biroz i'ni cho'zibroq talaffuz qilinadi. Leksiyi bo'ldi. Auditoriyi bo'ldi. Auditoriyi, leksiyi deb bunaqa noto'g'ri. Sizlarga yaxshi eshitilish uchun shunaqa talaffuz qilyapman. Ekskursiyi, ekskursiya. Tetradi, ploshadi, daftarlar, ploshadi, maydonlar. Muzeyi, muzeylar, muzeyi. Словари, lug'atlar. Kniги, kitoblar. Tovarishchi, qadrdonlar. Prepodavatelli, o'qituvchilar. Studentki, talaba qizlar. Karandashi, qalamlar. Etaji, qavatlar. Остановки, bekatlar. Stansiya, stansiyalar. Ключи, kalitlar. Уроки, darslar. Упражнение 22. 22-chi mashq. Напишите, yozing, существительные otlarni во множественном числе, ko'plikda. Улицы, улицы, prospekты, улицы ko'chalar, prospekti bu ham ko'cha, shoh ko'chami, shunaqa ekan. Prospekты, shoh ko'chalar, площади, maydonlar, mosты, ko'priklar, avtobusy, avtobuslar, tramvayi, tramvaylar, zdaniy, binolar, magazины, magazinlar, teatri, biblioteki, kutubxonalar, shkoly, maktablar, instituty, institutlar, kioski, kioski, kichik do'kon ekan, shunaqa kioski, kiosklar, zavodi, zavodlar, stolitsy, poytaxtlar, stranitsiy, stranitsiy degani varoqlar degani, betlar. Kitobda beti bo'ladi-ku, masalan, birinchi bet demoqchi bo'lsak, первая страница deymiz. Bukvy, harflar, slova, so'zlar, fakulteti, fakultetlar, auditoriyi, auditoriyalar, общежития, yotoqxonalar, komnaty, xonalar, kabineti, xonalar, kabinetlar, laboratoriyi, laboratoriyalar, jurnalistki, jurnalistlar, переводчицы, переводчицы degani tarjimon, задачи, masalalar, девочки, qizlar, мальчики, bolalar, fotografiya, suratlar, реки, reka, daryo, daryolar, учебники, darsliklar, ruchki, ruchkalar. Xo'sh, BSda haligi qoidaga tushmaydigan so'zlar to'plab beribdi. Doma, uylar, goroda, shaharlar, друзья, do'stlar, bratья, akalar yoki ukalar, люди, odamlar, человек, odam degani. Упражнение 23. 23-chi mashq. Напишите, yozing, данные berilgan существительные otlarni в единственном числе, birlikda. Xo'sh, endi bunda teskarisini bajarishimiz kerak ekan, birligini yetishimiz kerak ekan. Karta, kniga, gazeta, ruchka, карандаш, доска, улица,
prospekt, stranitsa, tarjimasini yetib ketmayapman. Karta, xarita, kniga, kitob, gazeta, oynoma, ruchka bilasizlar, karandash, qalam, doska bilasizlar, yozuv taxtasi, ulitsa, ko'cha, prospekt bu ham shoh ko'cha, stranitsa, bet, strana, mamlakat, kabinet, xona, park, xiyobon, sad, bog', vaza, okno, deraza, pismo, xat, площадь, maydon, словарь, lug'at, tетрадь, daftar, sirkul, dень, kun bo'ladi, dni deyiladi, kunlar deyish uchun. Преподаватели bo'lsa o'qituvchilar, преподаватель mehkiznak bo'ladi. Строитель, quruvchi, dверь, eshik, kровать degani. Shu bdagi barcha so'zlar borku, birlikda mehkiznak oladi oxirida. Muzey, ekskursiya sayr degani. Общежитие, yotoqxona, auditoriya, zdание, tramvay, imya. Yana nimasini aytmabman, biroz charchab qolibman. Tarjimasini aytmabman. Площадь, maydon, словарь, lug'at, tетрадь, daftar, sirkulni bilasizlar, dень, kun, преподаватель, o'qituvchi, строитель, quruvchi, yo aytdimmi? Dверь, eshik, esimdan ham chiqib qoldi. Muzeyni bilasizlar, ekskursiya buni aytdim. Bularni aytdimmi? Общежитие, yotoqxona, auditoriya bilasizlar, zdание, bino, imya, ism. Nimaga buni qayta aytyapman? Sizlarda eslangda yaxshi qolish uchun. Время, vaqt, familiya bilasizlar, упражнение, mashq, число, raqam, son, sana, slovo, so'z, предложение, gap degani. Brat, aka, drug, do'st, город, shahar, dom, uy, вечер, oqshom, stul bilasizlar, люди, odamlar, человек, odam degani. Дети, bolalar, ребенок, bola degani. Люди, odamlar, человек, odam, дети, bolalar, ребенок, bola. Eslab qolasizlar. Дополните, to'ldiring, предложение, gaplarni. Используйте, foydalaning, существительное, otlardan va множественном числе, ko'plikda. Конверт, marka, открытка, kniga, kitob degani, словарь, lug'at, jurnal, oynoma yoki ro'znoma, gazet, jurnal, gazeta, oynoma, ro'znoma, учебник, darslik, tетрадь, daftar, ruchka bilasizlar, karandash. Ruchka mo'y qalam bo'lar ekan o'zbekchasiga. Qadrli o'zbeklar, bilib olinglar, mo'y qalam bo'lar ekan. Karta, o'yin kartasi ham deyiladi, keyin karta, xarita ham degan. Plastinka, suvenir, menimcha esdalik, kasseta. Bu so'zlar kasta bo'ladimi, kaseta bo'ladimi? Xo'sh, bu mashqni bajarmaymiz, shunchaki tarjimasini aytib qo'ydim. Это kiosk, bu magazin, bu yerda bor deb turib, mana ularda magazinda nima bo'lishi mumkin? Shu narsalar sanizlar ekan. Это pochta, bu pochta, bu yerda bor, здесь есть, здесь bu yerda degani, есть bor degani. Pochtada nima bo'lishi mumkin? Xo'sh, konvert bo'ladi, marka bo'ladi. Это книжный magazin, bu kitob magazini, bu yerda bor deb turib, kitob magazinida nima bo'lishi mumkin? Kniga, словарь, учебник, shunaqa deb yozib chiqishlaring kerak. Ko'plik ekan, konverты, marki, открытки, kniги, словари, журналы, газеты, учебники, tетради, ручки, карандаши, карты, пластинки, сувениры, kasseta deb shunaqa ko'pligini yozib chiqishlaring kerak ekan. Это наша библиотека, наша degani bizning degani. Это наша библиотека, bu bizning kutubxonamiz. Здесь есть, bu yerda bor deb turib, kutubxonada nima bo'lsa, shu so'zlardan foydalanib, faqat ko'pligini yozishlar kerak ekan. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bugun sizlar bilan o'tmoqchi bo'lgan 3-darsimiz shulardan iborat edi. O'zbek tilidagi lar qo'shimchasini sizlar bilan o'tdik. Umid qilamanki, bu mavzular va bu so'zlar sizlarga tushunarli bo'ldi.
Nima ham derdim, rus tilini o'rganishdan charchamanglar. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr, o'qishdan charchamang. Пока.